Hammaga assalomu alaykum, bolalar, qalaysizlar, so'zimizlar. Sizlar bilan yana Kamina Lord Azarnik. Sizlar bilan bu videoda ham ikkita чёткий strategiyamiz bor. O'shalarni sinab, o'xshatib, mana sizlarga guvohi qilib beraman. Xullas, kanalimiz yangi, bizani katta kanalimiz bor, Lord 24. O'sha kanalga ham bilmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yangi kanalimiz, buni ham от души поддержка qilib tursanglar, чёткий kontentlar chiqib, foydali kontentlar chiqadi. Bunda похуй ga balans ko'taramiz. Undan oldin strategiya o'rganib, keyin ko'taramiz-da. Nari kanalimizda kichkina summalardan onasini emsin bang'illatib tashlaymiz-yu. Bilgan biladi. Xullas, do'stlar, bizning Telegram kanalimizda розыгрыш ketyapti. Розыгрыш 1000 dollarlik. Mana shu kanalimizga obuna bo'lganlar, sizlar bu kanalda ko'ryapsizlar, bu sizlarning omadinglar, onasini emsin. Nari katta kanaldagilar bu kanalga o'sha розыгрыш orqali o'tishyapti. Mana bu bizani Telegram kanalimizda, do'stlar, mana розыгрыш bo'lyapti. Розыгрыш qatnashib qo'yinglar. Bu yoqda чёткий stavkalar ham tashlab boriladi, do'stlar. Mana g'alabalarni o'zinglar ko'ryapsizlar. Bookmaker ilovalarining eng yangi versiyalari bor. Mana bu Telegram kanalimiz bo'ladi. Kommentariyada ham belgilab ketaman, do'stlar. Mana endi boshlaganlar uchun video darsliklar bor, bookmaker apkilar bor. Bemalol o'tib yuklab olishinglar mumkin, do'stlar. Shu mana kuponlar onasini emsin yondiryapmiz. Hamma esa YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shu kommentlarga prizlar bor, do'stlar. Xullas, Volbet bookmakerda o'ynayapmiz, do'stlar. Yangi chiqqan bookmaker, balansi 4 million so'm. 4 million solib, buni bir test qilib ko'ramiz. Strategiyalar bor. Любой bookmakerda ishlaydigan, buni ham sinab ko'ramiz. Mana bu bitta anaqa chiqqan. Games. Hozir. Jalab nomi ham esimdan chiqib ketdi-da. Mana bu Midgard Zombie degan. Xullas, slot gamesga qo'shilganda. Do'stlar, bizani promokodimiz ham bor, ekranlarda ko'rinib turibdi. Lord 24 birinchi depozitinglar uchun Games kazinoga 1800 dollargacha bonus beradi. O'tib bonus qo'lga kiritishinglar mumkin. Bu reklama, sizlarni da'vat qilish, boshqa narsa emas. Xullas, strategiyani sizlarga tushuntirib o'taman, do'stlar. 4 million so'm balans bor. 1 yoki maksimal 2 marta sinasanglar bo'ladi. Foydali chiqasizlar, do'stlar, короче. 5800 dan 8 marta bosamiz, do'stlar. Ketdi. Foyda bersa bermasa. 2 3 4 5 6 7 va 8. Endi balans 4 million bo'lsa, biza so'm 8 marta yetadigan qilib 500 mingdan bosdik. Уже чёткий strategiyada, короче, foydada bo'lasiz. 700 ming, 200 ming прибыль. Bosamiz. Yana bir bosamiz. 2 million 750 ming. Pizdes onasini emsin. Qaytamiz, do'stlar. 5800 dan yana bir marta sizlar uchun sinab ko'rsataman, do'stlar. Ketdi. 1 2 3 4. Anaqa tez anaqa tushadiganini bosavermanglar. Ular sezadi-da o'sha. Mana 6-chisi, 7-chisi va 8-chisi. Ketdi. 5 million 400 bo'lsa 8 mingdan bosamiz bu safar. 8 ming o'zi qaytdi, vaziyat bo'ldi. Mag'lubiyat. 1 million 600. Bu yoqda qancha? 320 ming. Biля, bitta tanga yetmadi-da onasini. Pizdes bo'lib ketardi, to'g'ri o'zi. 960 ming. Davay dagon qilamiz. 1 million bo'ladi. 3 marta bosishimizga yetar ekanda. 1 million 200. 3 million so'm. Bosamiz. 400 ming. Cho'zilib ketdi onasining. Qo'rqdim. Aytdim-u, bir maksimal 2 marta sinayiladi. 5 million so'm. Bo'ladi, короче. Cho'zilib ketdi. Ikkinchisi atak riskka qarab balans saqlasim mana 4 million уже 7 million bo'ldi-da, do'stlar. 4 million balans 7 million bo'ldi. Chiqamiz, bo'ldi. 3 million foyda qildik bu strategiyamiz orqali Midgard Zombie degan o'yindan. Qurbaqa o'ynaymiz onasini emsin. Swampland. Bunda 4 2 2 4 degan strategiya bor. Boshida 50 mingdan boshlaymiz. 4 bu bitta obunachimiz tomonidan yuborilgan strategiya. Shu nima sxemada ko'proq yurib beradi deb deyapti. O'zim bir ikki sinab ko'rdim, boshqa bookmakerda faqat o'xshab berdi. Unda endi ko'ramiz. Masalan, 2 ga chiqmay o'lib beryapti-yu. 2 2 Uysirim dagon qilamiz. Va biling, bosib yubordik. Shunisida beraversam bosib yuborganimiz zala. Yo'q. 4 2 2 4 130 mingdan ketdi. 4 2 2 4 Yibat 27 ga chiqmay cho'kib ketdi bile. Qurbaqamiz. 210 mingdan ketdi. O'shasiga ham normal summa bo'ladi hozir lekin. Pizde summa bo'ladi. Давай. Yebat, блин. Atak chiqib beryapti boru 5 ga. Normal chiqib beryapti. 4 7 2 4 2 va onasini emsin. Shundan keyin dagon qilaman. 300 mingdan bosamiz. 4 cho'kma jallab. Va bila dagon qilmoqchi edim. Pizdez. 320 mingdan. Poxuy. Yibbat summa bo'lib ketadi-da, hozir ushlasak ham bor. 7 milliondan oshib ketadi. Ancha oshadi. 4 4 Oy, onangni emgur. 4 E jalab 4 2 2 4 1 1 4. Onasini o'zim nima deyapman, sizlar o'zim nima qilyapman, sizlarga nima deyapman. Piddarazmi bu 5 qurush tushib boshqa anaqalarda bukmekerlarda pizdez o'xshab berdi lekin. Birinchi 5 talikdanmi chiqib berdi-da. 5 ga chiqmay ko't cho'kib ketyapti. 2 ga lekin standart chiqib beryapti-da. Chiqib beryapti deganimda cho'kdi bu. 1 Suka pidaraz ekan. 10 tada chiqsa chiqdi, bo'lmasa pizdesi. Strategiya kod degan xulosaga kelamiz. Yex jala. O'zimiz bilgan yo'l bilan bosganimizda ham chiqib qo'ygan bo'lardi-yu. Oladigan joyim deyman-da. Jala, nima qilamiz? Qancha 5 million bo'lar ekan deb olamiz. Mana shuni sizlarcha bo'lsachi lekin poxoy. Piddarraz ekan boru olsak bo'lardi. Onenski. Cho'kma, cho'kma jalla. Olaman. Nafik. Endi itaramiz. Yes, suka. Ta 5 ga chiqib berdi-da lekin. Daxuy chiqib berdi. O'zim ashibkam bilan jalab cho'kib ketdik. Poxoy, poxoy. Cho'kma, блядь. 3 ta ekan naxuy. Cho'kma naxuy. Oy сука, 5 ga пиздец chiqib beryapti bu. Ma сука. Voy jalab, mana sizlarga bum. Onasini emsin. 18 million bo'ldi balans. 4 million balans, 18 million onasini emsin. Пиздец нахуй. Короче, kallani ishlatgan любой strategiya bilan soqqa qiladi. 100% bu. Mana biza boyaga 5x ushlab qo'yganimiz, olib qo'yganimiz bizga foyda berdi. Xo'p. Nima o'yin o'ynaymiz endi? Lucky Slot yangi anaqalarga, bukmekerlarga пиздец beradi. Ishonaveringlar. Бля. Kira qolgan. 15x bizani kutib turibdi-da, 100% pastga terilib giloslar tushib beradi. Ko'ngilsiz 80 mingdan boshlaymiz o'shaning uchun. O, бля, tarvuz ekan. 10x tushdi. Voy jalla, yana пиздец tushib berdi. 12x tushib berdi. Aytdim-u, boshiga yangi anaqalar bukmeker пиздец beradi. Do'stlar, bukmekerni bizning Telegram kanalimizdan topishinglar mumkin. Telegram kanalimiz kommentariyada bo'ladi. Video описание sida ham qoldirib o'taman. Уже 20 million bo'lib ketdi. 18 million deb, 21 million bo'ldi. Хует. 21,5 million bu. Qaytish kerak. Sal orqaga qaytish kerak. 30 mingga qaytib qo'yamiz. Ketma-ketiga пиздец koeffitsiyentlar beryapti. Sal bosamiz. Mag'lubiyatlardan keyin bitta adin xuy mana shu yerdan 15x ushlab chiqib ketaman. Terilgan pastga giloslar tushib beradi. Men eng yoqtirganim o'shada. 15x atak пиздец. Boshqa x o'yinni onasini emsim 50 100x ushlasam ham bunday kayf qilmayman-da. Shunaqangi chiroyli bo'lib tushib beradi. Bo'ldi, нахуй boshladik. 110 mingdan. Ushlayman, o'shani ushlayman. 190 mingdan ketdi. Baychala. Yutuqlar berib turibdi atak. Limonlardan pulimiz hazrat bo'lib aylanib turibdi. Xavotircha qiladigan joyi yo'q. Bitta tushib ber, hozir dagon qilib пиздец qonataman-da lekin. Давай. 350 mingdan. Voy jalla. 2 million 300 berib. Fay сука, 3 million berib bo'ldi. 30 mingga qaytamiz. Tezda. 24 million bo'ldi. 6 million olib chiqdik bundan. Xushsunim 30 ming bilan bo'lsa ham o'shani ushlayman. 15 ikkisi. Pastda to'la gilosi. Men gilos ushlayman-da, men nima balolar ushlab tashlayman. Uni limonlar ushlab yuboryapman. Limon пиздец simvol, o'zinglar bilasizlar. Dagon ketdimi desam berib yubordim. Ketdi onasini 110 mingdan yana limon joyida tushib berdi. Бля, o mana сука ushadimi baribir normalli. Bo'la 110 ming bilan bo'lsin 1 million 700 bo'ldi. Yutug'imiz. Chiqamiz do'stlar. Balans 4 million balans 6,5 x ga oshdi-da, 26 million bo'lib ketdi. Пиздец mi, нахуй? Nima ko'ramiz endi? Bitta o'yin o'ynab to'xtatamiz. Normalli yoramiz yo yosi yo'q onasini. Kristal ko'raylik. Yangi bukmekerda qanday berar ekan? 5 lar bilan. 5500 bilan. 9 4 9900. Voy, 4x. 0.5. 22 mingdan ketdi. Paytga o'ynaymiz, hozir догон пиздец bo'lib ketadi, o'zimiz ham bilmay qolamiz. 44 444 ketdi. Voy jalla, mag'lubiyatlar 88 mingga oshirdik. Hadi bunda 10x ushlaymiz hozir. Do'stlar, Telegram kanalida aytib o'taman. Розыгрыш bo'lyapti. Har hafta bo'ladi bu розыгрыш, do'stlar. 1000 dollarlik розыгрыш bo'lyapti. Qatnashib qo'yinglar. Sharti mana shu video ko'rayotgan kanalinglarga obuna bo'lishda eng qizig'i bor. Koeffitsient. Oshiramiz 177 mingga. Bu yog'i пиздец jiddiylashadi endi. 284 ming. 53 ming. 195 ming. Bitta 10x ushlab inasini ketdi ko'ramiz yozmasini borib. Odam masabini buzyapti. Нахуй ko'rdimi, o'sib ketsam ham bo'lardi. Masuka. 1 million 900 пиздец. Bosamiz похуй. Biz 10x so'raylik нахуй. Yo'q. Bizani anaqamiz bor lekin, skorimiz. Padetnat doimiyday. Shay turadi yordamga. 2 million fajala mana 10x, почти 10x. Ебать. 2 million 986 ming so'm. Chiqamiz 26 million balans. Boyagidek. Bitta anasini padetini qisitib qo'yaylik. Hali bu bukmekerda yoramiz buni. 7 jala. 7.48 ming bilan. 7 jala. Mensh, yana bitta mensh. Mensh jala. 7 192 ming bilan. 384 ming bilan. Пиздец, 28 million bo'ldi. 192 ming bilan bo'lish 48 ming bilan 7 ga. Один хуй догон bilan ushlaymiz. Ushladik. Menshi. Menshi 768 ming. Пиздец. 192 ming bilan 7 go. 304 ming bilan. Ucha ushladik. Bundoq bitta yutsak, bundoq yutsak, bundoq yutsak, пиздец. Jala 4 million balans 30 million bo'ldi do'stlar. Hujjatmi? Strategiya, ikkita strategiya ko'rsatdim. Ikkinchisi sal cho'zildi, atak epladik do'stlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yinglar. Promokodimiz har doimgidek Lord24. Free spin или bonuslar beradi. Xohlovchilar, qiziqqanlar ro'yxatdan o'tib qo'yinglar. Telegram kanalga обязательно подписка bosib qo'yinglar do'stlar. Чётки kupon, ekspress розыгрыш lar kutib turibdi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.